Oqibat deganda xayolimga birinchi bo'lib aka-ukani o'rtasidagi oqibat keladi. Hech qachon oqibat yeriga ko'z tegmasin. Jizzax, xush kelma. Jizzaxlik akalar hayron qoldirib tashladinglar-yu. Серьезный moshinaga nomer emas, серьезный nomerni moshinaga taqisharkan. O'sha gap 7-etaj, 1-eshik, 2-kabinet. Yerda yursang uzoqqa borasan, uzoqqa borsang mamini ko'rasan. Bilasizlarmi bu nima? Nomeri uyatsiz. Bu Mercedes o'ynagan narsa emas, bu haqiqiy mashina. Voy, nomeri dilimilisiyu. Obbo, bu Jizzaxlik damaschilarni eplab bo'lmas ekan u. Voy bila. Nomerlarni zo'ri 5 sho'ri. Ishlaring bo'lishini xohlasang 5, unda taqqa 25. Jizzax. Xullas, sizlar bilan hazillashdim.